O'zi hayotingizda kimdir baqirtirganmi sizni? Sizga emas. Ben baqirtiraman hozir. Yo'q, men sizni ancha qilib qo'yaman. O'zi baqirib bo'lgani qo'ygan ekansiz. Bir Meniki. Men ham siznikiman. Voy, bo'l, tamom, qo'shib sipkadam. Ha. Bundaroq qiling. Siz bundoq oldingiz, bundoq oldingiz. Sen qiling mana shunaqa. Bo'ldi, qilamiz. Ichib qolganmisiz? Yo, maniki. Nimaga qiyshiqsiz? San tetikroq bo'ling, jonliroq bo'ling. Qorningizdan pastiga tushaman desam, og'riydi deyapsiz-ku. Qichsin sizniki. Og'rish bilan qichishni farqi katta. Tiqivorgin. Uzun cho'pagingni olib tiqaver deb men sezash tiqqaningda. Ya pay. Sizniki nimaga turmaydi? Sizniki turmasin. 40 tarjimaga qilasiz. Ijala. Ustingizga o'tiraman, ko'tarasiz meni. Turdi. Hayır. Kulcham ham turdi. Ustozingiz kim? Shuning uchun turganda, o'zingizga qo'yib bersak turarmidi? Qishay.